Qadrli kuzatuvchilar, mana shu avatar uzumini donini yiriklik 5 santimetrdan yuqori chiqyapti. Kelinglar, sizlarga gap isboti bilan o'lchab ko'rsatamiz. Mana 10 ga qo'ydik bu yog'ini, bu yog'ini 6 santimetrga yaqin turibdi. Donini uzunligi. Qadrli kuzatuvchilar, rostini aytaman, bu uzum birinchi yillar kirib kelganda ta'mi menga, o'zimga yoqmadi. Sababi shirinlik darajasi past edi. Hozir ayni vaqtda uyimda pishib turibdi ushbu uzum. Shirinlik darajasi o'zimizni mahalliy uzum navlarimizni shirinlik darajasiga yaqin holatda pishib yetildi. Juda ham sifatli, doni yirik hamda o'ziga tortadigan chiroyi bor uzum navi. Bu navni ko'chatlardan tayyorlaganmiz. Bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Hozir bizga obunani bosib qo'yinglar. Keyingi videolarimizda ko'chatlarimizni ko'rsatamiz.